Assalomu alaykum chiroyliklarim. Bugun yana yangi korobkalarni sizlar bilan obzor qilamiz. Qani ketdik. Bular o'sha trenddagi oyoq kiyimchamiz. Faqat buni klientlar o'zlari boshqa ranglarini zakaz qilganlari uchun boshqa ranglardan zakaz qilib berganmiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli. Bu esa yozgi krossovka. Kashtivasi mana juda ham zo'r. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Chiroyligina. Bu o'sha trenddagi oyoq kiyimchamiz. Mana pochlari, stonlari bilan birga qo'yiladi. Mana har bittasiga moslab qo'yasizlar bularni. Juda ham chiroyli turadi. Mana bittasiga qo'yib beraman. Mana qanaqa chiroyli. Mana shunaqa qilib toshlarini qo'yib chiqsanglar bo'ladi. Bu shortikcha. Mana bu orqasi bunaqa, ya'ni rezinkadan pasmda bo'lib alohida bo'lib turadi. Bu juda ham kalta futbolka, kalta mayochkalar bilan juda ham chiroyli turadi. Bu ham как jemperga o'xshagan yubqa, yengi uzun kofta. Buni qaranglar, qanaqa rangi chiroyli, juda ham chiroyli, to'g'rimi? Qanaqa chiroyli. Smayligini qaranglar. Sportivka. Mana yumshoq yozgi sportivka bu. Bular noskilar. Yumshoq. Bitta klientimiz kerak deganda mana qora maska, bu karislarning maskasi bor-ku, mana bundoq taqiladi. Mana shunaqa maskasi. Orqasi mana ochiq. Maskasi bilan kepkasi. Bu esa materiali ajoyib. Qanaqa desam ekan, juda ham ajoyib materiali. Sportivka. Kalta sportivka. Bu shortik. Futbolka. Voy, futbolkasi materiali juda ham haba ekan. Futbolka va shortigi mana bir xil. Juda ham materiali zo'r. Shortigini, futbolkasiniki haqiqiy paxta. Qizlarjonlar, muzdek. Mana. Materiali voy, shunaqa zo'r, yumshoq, ajoyib materiali. Futbolka. Bu safar juda ham futbolka shortiklarimiz ko'p. Bu qorasi mana yumshoq, ajoyib. Mana haba futbolkalar bular. Bu ko'ki. Shuni ko'ki. Bu ham futbolka, oq. Va ko'ryapsizlar, mana bunaqasi bor. Hozir men sizlarga mana materialni ko'rsataman. Mana haba ipakdan materiali juda ham zo'r. Qaranglar, qanaqa chiroyli, nejni. Oy, shirincha yozuvchalari bilan, xitoycha yozuvlari bilan. Smaylikligi mana qanaqadir confidentmi degan yozuvligi va boyagi futbolkamiz yashili. Bu sportivka. Bu o'g'il bolalarniki. Mana haba, yumshoq materiali haba. Shunaqa zo'r
yumshoq. Mana. Shuni qorasi. Qaranglar, qanaqa shirincha. Rangi ham juda chiroyli, to'g'rimi? Balandligini ko'ryapsizlarmi? 2 santimetr. Mana. Yumshoq, orqasi ham yumshoq, ya'ni uyda bemalol domlarda ham, pollarda yursangiz bo'ladi, taq ovoz chiqmaydi materialdan. Juda ham chiroyli. Bu materiali shifonga o'xshab ketar ekan-ku, lekin haba, ya'ni shifon haba tashlab turadigan futbolkasi va shimi. Qaranglar, qanaqa chiroyli turadi. Kiyganingizda yupqa, lekin juda ham materiali ajoyib, yupqagina, muzdek. Tortib olasiz. Hozir moda bo'ldi-ku. Futbolkasida ham bor, mana. Bemalol tortib olib kiyasiz. Short shima. Bordoviy. Mana. Xuddi shunaqa tortib kiyasiz. Bularni sizlarga kiyib videosini ko'rsataman. Mana, xuddi shuni bordoviy. Video uzun bo'lib ketmasin deb tez ochib ko'rsatyapman. Buni rangi juda ham chiroyli ekan, qizlarjonim, qaranglar. Chiroyligini, koftasi. Voy, materiali shunaqa zo'r. Leon deydimi, shunaqa Leon. Mana shima. Cho'ntaklari bor. Juda ham chiroyli. Videosini hammasini kiyib, videosini ko'rsataman sizlarga. Vaqtda chiqarib bordim. Bu safar faqat shu sportikalarimiz, shortik futbolkalarimiz ketdi-da. Mana yana bitta nima deydi? Materiali habaga o'xshab ketadi. Ajoyib material ekan. Qanaqadir yumshoqligi bor. Va mana kapshonkasi bor. Muzdek materiali, muzdek. Leonga ham o'xshab ketadi. Mana. Ajoyib material. Materiali ajoyib, yumshoq. Buni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa zo'r. Mana qayerda qoldi o'yinlarimiz? Mana shu tagida qolib ketdi. O'sha futbolka bilan ko'rsata qolaylik sizlarga. Mana futbolkasi. Mana shortiga. Shunaqa bular komplekt. Materiali juda ham zo'r. Ajoyib material. Shim bular. Mana. Mana. Ajoyib material. Bu ajoyib narsa. Bunda mana bu tirnoq manbutlar chetlarini tozalaysiz bunda mana. Shunaqa zo'r tozalab beradi. Xuddi tovon toshga o'xshagan narsa, faqat bu shu qo'llik tirnoqlar yonlarini uyda pilka o'zingiz nimaga manikyurga bormasdan uyda o'zingiz qilsangiz bo'ladi, bemalol tozalaydi. Bu esa yog'i. Mana dog' qilib yog'ini surasiz qo'lingiz chetiga. Bu lavandaniki, lavandani yog'i bu. Toshda yaxshilab tozalab, tinchitlarni yog'lasangiz, hozir moda bo'ldi-ku.
laksiz manikyurlar. Shunaqa qiladi mana. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana. Judayam chiroyli. Toshini qaranglar, toshini ichida xuddi dengizni suvi, dengiz ostini ko'rgandek tasavvur qilarkansiz. Toshi xuddi dengizni tagida turgan toshga o'xshaydi. Oh. Bu men yaxshi ko'rgan ochki. Nihoyat ochkim yetib ketdi. Qizlarjonlarimni ko'ringlar, qanaqa chiroyli. Wow. Ko'ryapsizlarmi? Rangi judayam chiroyli. Hamma joy ro'ziviy bo'lib ko'rinyapti. Ro'ziviy ochki bu. Bu ochki ro'ziviy. Bugungi narsalarimiz shular. Scarlett by Dilnozni kuzatishda davom eting. Chunki hali yangi narsalarimiz oldinda. Like va podpiska uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.